Nimadir qaror qilishingizga уже kecham bo'ldi уже. Baribir tug'asiz. Так, mana bolajonimiz. Oyijonimiz, biza 9 haftayu 1 kunmiz. И harakatlarini ko'rsatmoqchi edim sizga. Mana boshchamiz. Mana qorinchasi, qo'llarini qarang buni. Voy, Hali jinsi aniq aka. Hozircha 9 haftada jinsi aniq bo'lmaydi, asalim. Hali kichkina juda. Вот oyoqchalar. Вот qo'lchalar. Qo'llarcha qarang, qo'lchalar. Ikkita qo'lchasi ham bor уже. Odamjon, ko'rasizmi, qanaqa chiroyli. Men buni tushirtirmoqchi, oldirmoqchi bo'lyapman. Iya, uni xayolingizga ham keltirmang. Shunday shirin bola bo'lgan. Yurakchasini qarang buni. Bolalarimni ajratolmay, ikkita bolamni o'ylayapmanda, ular ajratsam. Oyisi, bolalaringiz 1 yoshdan o'tib ketibdi-ku. 1 yosh 6 oymi? 6 oylik, ha. 1 yosh.